Assalomu alaykum barcha-barchaga aziz yurtdoshlar. Mana bugun 17 dekabr haftaning payshanba kunida sizlar bilan ko'rishib turibmiz. Через онлайн mana ko'rib turibmiz bir-birimizni. Do'stlar, ko'pchilik mendan stroy material narxlarini so'rashgandi. Hozir Paxtakordan ko'rsataman. Bozor kuni bo'lsa, keyin Osiyo Jizzax bozoridan ko'rsataman. Hozir qo'ldan kelguncha shu Paxtakor tumanidan yo'lni yoqasidagi magazinlardan birin-ketin ko'rsatib boraman. Videolarimiz do'stlar ma'qul kelayotgan bo'lsa, bittadan like'ingizni ayamasdan do'stlaringizga podelisa qiling. Qo'ldan kelguncha hozir biz yoritib beramiz narx-navolarni. Hammaga omad tilab qolamiz. Mana yangi yilga oz vaqtlar qoldi. Hammani kelayotgan bayramlar bilan, hammani ishiga omad. Katanasi, hozir biz boshlaymiz. Mana eng keragi shifr bo'lsa, masalan, shifr olib qo'yamiz desangiz, hozirgi kunda Ohangaronniki ekan bu. 46 000 naqd berilar ekan. Mana bu yerda mana pechatlari bor. Zavodskoy yozilgan. 46 000 dan bo'lyapti ekan do'stlar. Hozir qolgan ma'lumotlarni ham magazinning o'zidan ko'rib o'tamiz. Yangi pechlar chiqibdi mana bunaqa antiqa. Mana gipsokartonni so'raymiz hozir. Gipsokarton qanchaga? 29-28. 28 000 dan qilib berilar ekan mana gipsokarton. Размеры şu standartni размерда. Xo'p, длина 2.5 ekan, ширина 1.20 deb qo'yibdi mana. 28 000 dan qilib berilyapti. Xo'p. Bu yerda shpaklyovkalar qancha akiblar? 30 000 so'm mana. Shpaklyovka. Eng yaxshisi bu. Eng yaxshisiga mana 30 000 dan qilib berilyapti. Xo'p, shtukaturni rodbandlarchi? Shtukaturka rodband 19 000 dan 18 000 dan qo'yiladi. Bu klassi 25 000 25 kilo ekan, 18 000 dan qilib berilar ekan. Keyin sizlarda dostavka bormi aka? Dostavka ham bor. Masalan, o'zimiz mana tumanlarni aro dostavkasini chiladi. Yetkazib beriladi. Nomerni ham qoldiramiz bo'lmasam, talablarga ko'ra mana ko'pchilik so'rashgandi mendan. Kira qo'ydilaringiz bor. Xo'p, mana buni bu kleymi bu? Kletishni kley ekan. Qancha? Qopcha 33 000 dan. 32 000 dan beryapti. 32 000. 32 000 dan qilib berilar ekan mana. Hammasi o'zimizda endi kichikroq magazin bo'lgandan keyin kashfasi yaxshi narsalar olib kelinar ekan. Ana bu rodbunt ham o'shandan-a boyaga aytib. Bu original Buxorodan chiqadi. Bu Buxoroniki ekan. Nemis ishlab chiqarilgan, etiketkasi ham, pechatkasi bo'ladi-ku. Nemetskiy standart deb qo'yib. Bu 30 000, 32 000 beradi. 32 000 dan berilar ekan 25 kg. Eng yaxshisi ekan mana Knauf. Rossiyalarda ham Knauf ishlatardik o'zimiz. Eng yaxshisi edi. Endi kashfasi to'g'risi men hali bu yerda ishlatib ko'rganim yo'q. Akamiz javob berishyapti. Bemal olib ishlatishlaringiz mumkin. Garantiyasi bor, ha? Garantiyasi bor. Garantiyasi bor ekan. Do'stlar, mana bu yerda keyin Jizzaxga borib yurmaysiz. Shu yerda o'zida xohlagan rangingizda jitki aboylar bor. Hozir jitki aboylar bor. Eng katsuni garantiya Toshkentdagi zavoddagi. Toshkentdagi ha bular. Ichida zarkliklar bilan birga bo'ladi. Sifatiga garantiya beriladi bular. Ichida haligi kleylar qo'shimcha. Davoshni kleylari bormi o'zida? İçide zarları ham bor ekan. Qanchadan bo'lyapti ular? 90 000 dan qilib berilyapti. Nechi kvadrat bu? 15 kvadrat kelib qolgan bemalol. 15 kvadratga yetar ekan buni. 15 deb qo'yibdi. Endi 15 ni yopsa kerakda shunda. To'g'rimi? Ichki jitki aboylar bular. Bemol bulardan ham zakaz qilsangiz bo'ladimi? Har xil magazinlarga. Har xil ranglardan bor. Bu ko'p ekan. Keyin mana bu plintuslar, plitkani mana burchaklari, uglovka hamma narsa bor. Endi arzimagan narsaga Jizzaxga borib kelish o'zlaringiz tushunasizlar do'stlar. Poldi plintuslari ham bor ekan, har xil rangidan.
serbiy, korejniy xohlaganingizdan. Bu yerda ke mana rekalardan ham bor, vagonkalardan ham bor. Hozir taxtalar bor. Narxlarni aytib o'tamiz. Rekamiz 4600 so'm xitoy ekan. 2.5ligi bor, 4200 so'mdan. Toshkentski bu, bir xitoylik bor, 3-4lik. Bunga Shakardan ishlatiladi, ikkalasiga. Keyin buni shpontov taxtamiz bor, qovoy taxtamiz. Palovoy taxta bir-biriga kiygiziladi. Bir-biriga kiysa 10lik bo'ladi. Kiyishgandan keyin 9ni yopadi. 9 ha. Qancha bo'lyapti bu? Buni 29.5 mingdan. 29 mingdan deylik. 28 mingdan qo'yib olamiz. 28 dan 30 mingga qilib berilar ekan. Tushunandi. Lagalar bor. Tayga qo'yiladigan palovoy. Shuni o'ziga laga bo'ladi mana. Shuni o'ziga. Qancha bo'lyapti ular? Onasi 40 ming so'mdan. Dadam kelishtirgan 38 mingdan qo'yibdi. Kelishtirib beriladi. Va bu yerda plintuslar bor endi, patologga, gipsokarton. Gipsokarton profillari bor. Uzunligi 3 metrlik bo'ladi, donasi 13 ming so'mdan. 13 ming so'mdan donasi. Buni kelishtirib beriladi. Buni ham qalin yuqalari bormi? Yo, naqravlashchisi bor. Donasi 10 ming so'mdan. Bo'ladi naqravlashchilari. Buni 50 bo'ladi, 7lik, 3lik bo'ladi. 7lik, 3lik mana kichkina napravlayishi, bu stroykada ishlaganlar tushunadi. To'g'ri, figura chiqaraman desangiz, ushlar bilan foydalanib ishlatasiz. Buni hammasini aytib o'tdik. Dupini ham aytib o'tak aka. Dupi 54 ming so'mdan 2.5lik bo'ladi, 4.5 kvadratda yopadigan rossiyskiy dupimiz bor. Buni donasini 50 mingdan qo'yamiz. Donasi mana 50 mingdan bo'lyapti. O'zimizda eskidan ishlatib kelinadigan duplardan mana ko'ryapsiz. Plintuslar ham bor ekan buni har xil. Taxtali plintuslar bo'lgan, mana palovoy chekkasiga qo'yiladigan. Donasi 8 ming so'mdan. 8 ming so'mdan uzunligi bo'ladi, eniga 4lik bo'ladi. Pon chekkasiga ziga qo'yilib chiqadi. Tushunarli, mana bu magazindan qo'ldan kelguncha ko'rsatdik. Nomeringizni ayting endi. 94lik nomerimiz 577-75-78. 94 kodi bilan 577-75-78. Yana bitta nomerimiz bor, 94lik 196-4-7. Bo'ldi. Mana shu raqamlarga aloqaga chiqib, zakaz berishlaringiz mumkin. Mana pena deysizmi, skotch, malyarni hammasidan bor. Unutsalar, har xil turdan. Kraskalar endi har birini aytib o'tirmayman. Viberga xohlagan narsangiz topishingiz mumkin. Har xil kachistvoda mana. Mana plastiklar, mana uch xil yonadigan lustralar ham bor ekan. Ko'ryapsiz, har xilidan. Lustralarimiz bor, turli-turlar. Bunda ham yaxshi. Mana kelishilgan narxda. Mana shularni ham aytib yuboring aka. Qanchadan qanchagacha bo'lyapti? Ular donasi 2 metrlik bo'ladi. Eniga qarab, eni 50 narsa bo'lsa, narx oshaveradi. 6 mingdan boshlab 10 minggacha chiqadi. Eni 50 narx qimmatroq, eni sizga arzonroq 5 ming, 6 mingga chiqadi donasi. 2 metr uzunligi. Eng arzoni qanchadan, eng qimmati qanchadan? Eng arzoni 5 ming so'mdan, 5 ming, 10 ming so'mdan. 5 ming so'mdan 10 ming so'mgacha uzunligi 2 metrdan ekan. Keyin bunga o'zingiz hasham berasiz, masalan, qimmatlariga bo'yab, chizib, oddiysidan mana qimmatigacha bor ekan. Tushunarli. Mana qo'ldan kelguncha ko'rsatdik. Dalish ko'rsatamiz hozir. Bu 3800 dan bo'lyapti-a metr. Sizlar nima video o'ylayapsizlar? Kimga ruxsat berdingizlar ekattaga? Hisoblang. Xo'p, dalish davom ettiramiz. 3800 so'mdan bo'lyapti ekan. Qalinligi qancha? 4lik. 4lik ekan. 2ligi qancha bo'lyapti? 2800 so'm. 2800. Mana endi qo'shimcha steklovatasi bor ekan buni. 14 ming so'm. 14 ming so'mdan bo'lyapti metr, a? Metr. Mana hozir ulkunda 120 bunaqasiga bitta. Bir rulondan qancha chiqyapti? Bir rulondan 12 kvadrat metr. 12 kvadrat. Kattasi 15 kvadrat metr. Kattasi ichida metrga sanasak 12 metr bo'ladi. 12 metr. Mana bu upakovkadagimi endi shu? Ha. Upakovka 12 metrga yetar ekan. Shuna mana pechkalar bor. Bu o'tin pechkami aka? Qancha bo'lyapti? 230 ming so'm bo'lyapti. 230 ming so'm. Ham gazga. Gazga ham o'tinga 230 ming so'mdan. Shifr bormi sizlarda aka? Shifrimiz sizlarda shifr bor, 37 ming so'mdan sotdik. Ha, ular sizdan emas, ha? Yo'q, bizniki emas. 30 qanchadan dedingiz? 37 mingdan. Qayerdiku? Olmaliq edi, Toshkent Olmaliq. Shuncha tushib ketdimi? Narx tushib ketdi. 37 ming, seriyozmi? Tushib ketdim. Sensatsiya-ku. Do'stlar, mana buni ko'rganmisizlar? Umrimda bino bo'lib, mana endi birinchi marta santexnika turbalaridan
5 bo'lsa kerak da endi bu. Tervatadigan beshikni yasashdi. Genialni вообще. Buni sizga kommentariyada izoh qoldiramiz do'stlar. Gap yo'q. Bizda o'zbeklarda umni xalq yo'q lekin. Dahshat. Respekt. Xo'p, mana Hoji bog'oning magazinida bochkalarni ko'rsatamiz. Ko'pchilik bochka narxlarini ham so'rashgan santexnika uchun. Xo'p, litrlar qanchadan bularda? Bichakidagilar 200 litrlik. 200 litrlik necha pul bo'lyapti? 190 mingdan qo'yilyapti. 190 mingdan bo'lyapti degan. Yashil 300 litrliklar bor, ularni 380 mingdan qo'yilyapti. 380 mingdan bu yashillar. Buni har xil figurada bor ekan, sizni shu ish joyingizga mo'ljallab har xil razmerda qo'yib ishlatsangiz bo'lar ekan, ko'ryapsiz. 350 litrlik. 350 litr. Ularni 410 000 qilib berilyapti ekan. Tagidagi 500 talik bor. 500 litrlik. To'r burchaklardan yotib, ular 500 000 490 000 qilib berilyapti. 500 490 000 qilib berilyapti. Mana tikkalari bor 300 litrlikda. Mana bu yerda 300 litrlik, 500 litrlik mana yumaloqlari bor ekan tikkalari. Bu yerda eng kattasi 1 tonnalik bor ekan. Qildan bor ekan. 1 tonna aklar qancha bo'lyapti? 1 tonna alik narxi 650 ming so'm beryapti. 650 ming. Katta tikkalik. Tepadagi bor, yotiq. Ha, unisi. 800 ming 770 minggacha beryapti. 780 ming beryapti. Buni. 1 tonnalik mana bunaqasi 780 minggacha qilib berilyapti ekan. Bular 600. Mana 500 talik bor. Bular Hozir narxini ko'rib aytamiz. 400 ming bo'lyapti. 500 litrlikmi? Ha, 500 litrlik. 500 litrliklar 400 mingdan bo'lyapti uni. 300 litrlik bularda aytdik-a? Ha, 330 ming so'm. 330 ming so'mdan bo'lyapti. Sifat qanday bularda, aka? Sifati mana Deria Plus'lar mana. Bularda Deria Plus bular Turkmanistonlik, 3 qavat bular. Turkmanistonlik ekan. Mana e'tibor qilib ko'rsating. Üstidagi to'qroq rangi, ichida och rangi bor, ichi oppoq. Oppoq. 3 sloy bular. Tushunarli. Ha, mana bular esa 2 sloy bular O'zbekistondagi. O'zbekistondagi. Ha. 3 sloy desa ham bo'ladi, 3-chi sloy esa yuqoroq chiqqan O'zbekistondagi, mana. Yashil, qora, oq. Bu ham 3 sloy desa ham bo'ladi. Ha, sifatidagi hammasi mustahkam. Faqat mana ko'rmasak yotiqlarniki sal bo'shroq chiqadi materiali, sababi suv turganda sal kengayish uchun. Qolganlarni hammasi materiali mustahkam qattiq materiallar ishlanadi. Bundan tashqari bu yerda har xil materiallar bor. Shiferimiz hozir tugabdi ekan. Oxiri 46 mingdan bo'libdi. Olmaliqniki dedingizmi? Gagarinniki. Ha, Gagarin. Narxlar tushib qolgancha. Narxlar tushdi. Ha, narxlar tushdi. Yangi partiya kelsa partiyasiga qarab sotiladi. Qachonga keladi endi shifer? Xudo xohlasa bir hafta 10 kun ichida kelib qolsa kerak. Hafta 10 kunda уже op qishga g'amlab qo'ysa bo'ladi. Xudo xohlasa. Narxlar tushyapti-da. Narxlar tushyapti bu yog'i. Bemalol olib, bahordan qurilishni boshlasangiz bo'ladi. O'zimizda ko'pchilik shunday qiladi-da. Keyin telefon nomerni qoldirsak bo'ladimi zakazga? Bo'ladi. Vatroqlarga. Vizitka bersak ham bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Vizitkasini qoldiramiz, bemalol telefon qilib zakaz qilishlaringiz mumkin. Xo'p, ma'lumot va zakaz uchun mana shu nomerlarga bog'lanib bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin. Bu yerda hamma mahsulotlar bor, mana bu stroy materiallardan hammasidan bor, kraska, praska, gruntovka deysizmi, lyustra, xohlagan narsangizni topib ketishingiz mumkin. Instrumentlar ham bor. Bu yerda perforator, bolgarka, bunaqa o't o'radiganlar. Nasos deysizmi, kompressor mana hammasidan bor ekan, сварочный apparat. Keyin santexnika uchun ham barcha-barchasidan bor. Bemalol telefon qilib, masalan sizga qanaqa narsa kerak bo'lsa, o'sha narsa haqida ma'lumot so'rasangiz bo'ladi, mana shu nomerlarga bog'lanib. Xo'p, mana bu yerda Olmaliqda ham shifri bor ekan.
Xo'p. Narg betida anov pechatlari 46 mingdan optim qilib berilar ekan. Ko'proq olsangiz, ata 47 ming kam olsangiz 46 mingdan berilar ekan mana. Anovlari kesishgan joylari tekis, sifati yaxshi. Sement mana qopdagi 400 markalar 900 so'mdan bo'layapti ekan kilosi. Prima bu shu skalatini o'zidan ko'rsatyapman, paxta ko'rdagi.